toshkent shahrida turkiy davlatlar tashkiloti transport vazirlari majlisi bo'lib o'tdi unda xalqaro yuk tashuvlari jarayonlarida o'zaro hamkorlikni kuchaytirish mintaqa tranzit salohiyatini oshirish shuningdek muqobil transport yo'nalishlarini rivojlantirish bilan bog'liq masalalar muhokama qilindi bugun turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi savdo iqtisodiy aloqalar jadal rivojlanib bormoqda birgina ikki ming yigirma birinchi yilda o'zbekiston respublikasining turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar bilan tashqi savdo aylanmasi sakkiz butun o'nda uch milliard dollarni tashkil etdi shundan eksport hajmi uch butun o'ndan bir milliard dollarni import hajmi esa besh butun o'nda uch milliard dollarni tashkil etmoqda o'zbekistonning turkiy davlatlar tashkilotlari davlatlari bilan 2021 yildagi yuk tashish hajmi 27.6 million tonnani tashkil etib shundan 80% dan ortig'i temir yo'l hamda 18% dan ziyod avtomobil transporti hissasiga to'g'ri keladi shuni ta'kidlash lozimki yevropa va osiyo o'rtasidagi eng qisqa transkontinental yo'nalishlari turkiy davlatlar orqali o'tadi shuning uchun ularning birlashuvi va integratsiyalashuvi nafaqat tranzit yuk tashish hajmining oshishiga olib keladi balki yevroosiyo qit'asining barcha mamlakatlari rivojlanishiga faol hissa qo'shadi asosiy maqsadimiz bugungi yig'ilishimizni bu transport koridorlarimizni rivojlantirishda ya'ni xalqaro yuk tashuvlarda mazkur mamlakatlar bir biriga nisbatan qulayliklar yaratish bir xil tariflarda imkoniyat yaratish raqamlashtirish hisobiga vaqtlarni tejab barchasi integratsiyalashgan holda ekspeditor va ishlab chiqaruvchilarimizga qulayliklar yaratish bugun biz turkiya respublikasi bilan ilk marotaba yepermi dasturini yo'lga qo'yamiz ilgari barcha ruxsatnomalar haydovchilarni qo'liga qog'oz shaklida beriladi hammasi onlayn tarzda bo'ladi barcha kelishuvlarga erishdik hujjatga asosan xalqaro yuk tashuvchilarimizga biz barcha shart sharoitlarni yaratib berish imkoniyatiga ega bo'lamiz yig'ilishda quruqlikda va multimodal transport koridorlari salohiyatidan yanada samarali foydalanish uchun turkiy davlatlar tashkilotlari mamlakatlari va boshqa mintaqalar o'rtasida global uzluksiz yetkazib berish zanjirini yaratuvchi yagona transport tarmog'ini shakllantirishni yakunlash zarurligi ham ta'kidlandi bugun judayam muhim tadbir yuzasidan o'zbekistonda bo'lib turibmiz xalqaro savdo sotiq munosabatlarini rivojlantirish uchun transport koridori juda muhim sohalardan biri hisoblanadi va biz bu borada o'zbekiston bilan juda ko'plab ishlarni amalga oshirmoqdamiz pandemiya sabab barcha sohalarda raqamli tizimga o'tish juda muhim va dolzarb masalaga aylandi biz o'zbekistonning yordami bilan birinchi marta elektron hujjat loyihasini yo'lga qo'ydik loyiha hozir sinov bosqichida logistika sohasida elektron tizimga o'tish ko'plab jarayonlarni osonlashtiradi hujjatlarni qarshi tomonga yetkazishni tezlashtiradi va ishonchlilikni oshiradi toshkent shahrida bo'lib o'tayotgan turkiy davlatlar tashkiloti transport vazirlari majlisi yakunlari bo'yicha ikki muhim hujjat imzolandi bular o'zbekiston tomonidan ilgari surilgan turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo davlatlar o'rtasida xalqaro aralash yuk tashish to'g'risidagi va o'zbekiston respublikasi transport vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan transport sohasida o'zaro bog'liqlik dasturi to'g'risidagi bitimlardir